Joniki ko'chalarda ko'rganmisiz-da, 5 kunda 6 olib beraman, 10 kunda 6.5 olib beraman deyshotdi. Shu narsa o'zi qanchalik haqiqat? IDP IELTS rahbari sifatida bir narsani, ya'ni aniq ma'lumotlarni ayta olaman. Bizda 17 ming ta odam topshirgan bo'lsa, bugun shundan 6 ming tasi ham IELTSdan olib olmagan. Bu nima degani? Agar abituriyentlar soni 1.5 million ta bo'lsa, shundan 6 ming tasi 1% ham emas. Sababi 10% 150 ming bo'lsa, 1% 15 ming. O'shaning uchun 1% dan kam bo'lgan qobiliyat egasi bilan 99% insonni aldash kerak emas. O'shaning uchun xohlardimki shu videoni hammaga ulashsin va hamma bilsin.